Orqaga chiqaraman. Стойка larni qaranglar, jonivorlarni. Mana originallar, akalar. Originalini boqaman degan. Oxirgi partiyalarimizga Afg'onni go'zali, xudo xohlasa. Videoni oxirigacha ko'rgan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli YouTube kuzatuvchilar. Akalar, xudo xohlasa bugungi videoni oxirigacha tomosha qilib turasizlar. Sizlarga mana bundaqa arashan ярочка larni o'ta ham go'zallaridan, zo'rlaridan ko'rsatib beramiz, akalar. Bugun, akalar, hafta kuniga dushanba, 2026-yil 25-may. Xudo xohlasa bugunga qo'yiladi mana bundaqa, akalar, ko'chatlaridan chiqadi. Zo'rini olib ko'paytiraman degan akalarimiz bugun videoni oxirigacha ko'rib turaverasizlar. Manzilimiz, akalar, Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on. O'sha arzonchilar yig'ilgan qishloq qo'yiladi. Tozalarni olib kelyapti turgan Abrorbek arzonchi akamizni qo'y fermalaridan. Bilasiz, kevoldingizmi? Zo'rmisiz, Abror aka? Tozda yaxshimi? Bugungi xudo xohlasa ярочка lar zo'rlari, storini ham zo'ri bor. Tozalaridan kelgan. Tozalaridan. Ikki partiya qo'yimiz bor. Gap yo'q. 2-3 partiya qo'yiladi. Haqiqiy tozalardan olib kelganman deb chaqirdilar. Xudo xohlasa sizlarga birma-bir ko'rsatib beramiz. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bu akamiz, akalar, narxlarni har doim arzon qilib qo'yib beryapti-da, qo'ylar talamosh bo'lib ketyapti. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ydi ko'chatlardan aka, mana, akalar. Kun issiqligidan bir-birini tagiga, akalar, qo'ylar bekinyapti. Shuni kallasini ko'tarsa o'ta go'zal ekan jonivorlar mana. Buni qaranglar. Birinchi partiyalarimizga soni nechta, aka? Soni 6 dona. Bir qora bitta obunachimiz olib qo'ysin. Maza qilib boqib yurasizlar mana. Ярочка larda haqiqiy go'zallari ekan, kelar mana. Buni qaranglar. O'ynab turgan, quvnab turgan variantlari. 6 dona hammasi urg'ochi, aka. Buni qaranglar. Ketishini qaranglar jonivorlarda, akalar. Soni 6 dona. Tozasini olib ko'paytiraman degan akalarimizga mana. Jonivorlarni qaranglar, ketishini, akalar. Mana shu panda ham o'ta bo'lakcha, aka. Urg'ochi bu. Ha, urg'ochi. Mana, akalar, buni ishqibozlari juda ko'p bo'ladi. Shoshilib aloqaga chiqarasiz. Mana bu dumba разрез ga bitta ahamiyatni beringlar, akalar. Mana. Yultirashini qarang mana. Tovlanishini qarang, jonivarni. Qo'yib beravering, aka. Bir-biridan go'zallari, asallari, akalar. Mana 5 donasini qaranglar. Bitta ikkita qo'yam sotilaveradi, aka. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. O'zlaringga yoqqan qo'yni olaverasizlar. Bitta ikkita qo'yam sotaveradilar akamiz mana. Go'zallari haqiqiy. Oyligi qanaqa dedingiz, aka, bo'ladi? 10 oylik, 11 oylik atrofida. 10-11 oylik atrofida qo'chqorga, akalar, hozir ham tayyor. Che, bir oy ikkidan qo'shsalaring unda ham zo'r bo'ladi mana. Mana qo'y ajratsa ko'rinadi, akalar, haqiqiy mana. Buni qaranglar. To'kiladigan varianti mana. Simjun haqiqiy tozasidan olaman degan akilarimizga mana. Jonivarni qaranglar, jonivarni mana. Original. Hali qo'zi. Mana, hali qo'zi. Oho, bu qara, o'zi to'kilyapti mana. Dumba boshi ham tikka dumba, akalar. Hamma tomonlama kelishgan qo'ylarim. Qo'yavering mana. Mana shoshilib aloqaga chiqaraman. Стойка larni qaranglar, jonivorlarni. Mana originallar, akalar. Originalini boqaman deganlarga. Gap yo'q. Xudo akalar, shoshilib aloqaga chiqib turaverasizlar mana. Qo'yda go'zalini olaman degan akalarimizga videoni jo'natib qo'yasizlar mana. Mana bunisi ham o'ta go'zal. Bir-biridan go'zal. Mana jonivarni qaranglar. Bir-biridan go'zal emas. Hali qo'zi variantlardan urg'ochi, xudo xohlasa dumboshini tikka dumba. Narxini ayting, aka, tamom. Narxini 6dan pastga tushirib beraman. 6dan baland qo'yishyapti, bilasiz. Baland qo'yishyapti. Qancha? 100 ming emas. 50 ming emas. 200 mingdan xayr qilib beraman 6dan. 5 million 800 dan. 5 million 800 dan olsin. Aka, narx arzon bo'ldi, obunachilarga bitta o'tib bering. Bitta o'taymi? 50 ming o'taman. 50 ming yarashimi. 100 ming o'ting bo'ladi, aka. Barakasini. Barakasini 5 million 700 dan olsin. Доставка ni o'ylashmasin. Ya, доставка si ichida. Доставка si O'zbekiston bo'ylab bor. Jonim Vodiy zamon. bo'ylab. Mana, akalar, 5 million 700 dan ярочка larda haqiqiy tozalari. Narxlar arzon bo'lgan bo'lsa, akalar, arzon bo'ldi deb yozib ketinglar. Оптом ga 5 million 700 dan shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Biz keyingi partiyalarga o'tamiz mana. Asha Alloh, mana, akalar, xudo xolasa ikkinchi partiyalarimizga Hisor kashtanlarni kuchliklaridan, aka. Kuchligidan olib kelib qo'ydim. Ana shandan ham kuchligidan olib kelib qo'ydim. Gap yo'q. Mana bu jonivorlarni qaranglar, akalar, tovlanishini qaranglar. Haqiqiy qo'yda go'zalini olib boqaman degan akalarimizga videoni jo'natib qo'yaverasizlar. Akalar, ikkinchi partiyaga go'zallardan qo'ygan ekanlar, xudo xolasa. Soni 3 dona ekan, aka. Uchalasi ham urg'ochimi? Urg'ochi. Gap yo'q. Uchalasi ham urg'ochi, xudo xolasa mana. Jonivorlarni qaranglar, akalar. Oyoq qo'li uzun-uzun, haqiqiy tozasini olib ko'paytiraman degan akalarimizga videoni jo'natib qo'yaverasizlar. Akalar, jonivorlarni qaranglar. Soni 3 dona. Yosh oyliklari qanaqa, aka? Bular to'rttita, ablar. To'rtalasi ham, uchalasi ham. Uchalasi ham. Mana, akalar, uchalasi ham xudo xolasa qo'chqorga tayyor. 4 uchdan aka mana. Rosa tobida ekan mana. Kvadrat, to'rt qurroq ekan, akalar, jonivorlar. Narxini вообще arzon qilib chiqarib beraman deyaptilar, xudo xolasa. Bo'yvaslarni nechiga beramiz, aka? Mana shu вообще katta ekan akalar. Olishaveradi. 85 плюс минус ga olaverasizlar jonivorlar. O'lchab berilaveradi. Mana akalar, ikkinchi partiyalarimizga go'zallaridan, xudo xohlasa. Videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar akalar. Soni 3 dona, yosh oyliklar akalar, 4 3dan mana. Mana qo'y ajratsa ko'rinadi akalar, haqiqiy. Odamga ham kuchi yetmaydi jonivorga mana. Akalar, yerdan balandliklari. Nima deyapti jonivor? Chiqqaniga pul sanab olaverasizlar, xudo xohlasa mana. Yiriklaridan haqiqiy. Qo'yda kuchligini olib boqaman degan akalarimiz. Mana shunisi, bilasizlar, 4 tishdan 6 tishga o'tyapti. Mana shunisi akalar 4 tishdan 6 tishga o'tyapti. Bu ikkalasi 4 tish, xudo xohlasa mana. Buni qaranglar akalar. Juda ko'chat narsalar ekan. Chiroyligidan bo'lsa olib ko'paytiraman degan akalarimizga videoni jo'natib qo'yaverasizlar mana. Akalar, dumbo boshini qaranglar. Tikka dumbo, xudo xohlasa. Ko'chat aka mana. Originallar, xudo xohlasa. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar akalar. Abrorbek aka, bularning narxini sindirib yuboringchi. Buni ham yengil qilib beraman. Sotilyapti mana shular 8 million. Sotilyapti. 7,5 million. 7 ni pastida qilib beraman. Qanchadan? Ash kattasi ham ketaveradi, ikkalasi ham ketaveradi. 7 millionga o't beraman. Qancha o't beradi? 300 mingga o't beraman. 200 ming emas, 300 mingga o't. 6 million 700 dan. 6 million 700 dan. Barakasini bersin mana akalar. 6 million 700 dan. 6 million 700 dan akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Abrorbek aka, narxni arzon qo'yib berdingiz. Bitta o't bermasangiz bo'lmaydi. Olgan odam baraka topsin. Yana bitta o't bering aka. O'zi yaxshi o'tdim ama. Zo'r o'tdingiz. 50 ming emas, 100 ming o't bering aka. Hammasigami? 6 million 600 dan pul berishadi. Hammasi. Bor baraka. Barakasini bersin mana akalar. 6 million 600 ming so'mdan shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Biz keyingi partiyaga o'tamiz. Mana akalar, jonivorlarni qaranglar, to'g'lanishini bir-biridan sallari ekan, xudo xohlasa. Videoni oxirigacha ko'rib tursalaring, bundan ham zo'rlari chiqadi hali. Afg'onni go'zalidan bor aka. Zo'ri bor, yarichkani zo'ri bor. Deyapti akalar, Afg'onni ham zo'ridan ekan. Masha Alloh, mana akalar, keyingi partiyalarimizga qo'chqor so'lig'idan aka. Biri qo'chqor, biri sovliq. Akalar, biri qo'chqori, biri so'liq. Birinchidagi menimcha qo'chqor aka. Qo'chqorni ham Bitta qulog'ini ushlab ko'rsataylik aka mana. Ikkalasi o'zidan ko'payib yuraveradi jonivorlar mana. Quloq Katta qo'yib tashlashlar. qolibdi aka mana. Quloq tashlashlari. Mana. Qulog'ini qaranglar akalar, qulog'ini mana. Orqadan Shalpon zerlab quloq. Polvon o'tdi. Dumbar hazratga bitta ahamiyatni beringlar akalar mana. Bilan sovlig'ini turishini qarang. Mana bu so'lig'ini qaranglar akalar. O'zidan ko'payib yuraveradi aka bular. Yugi ham to'kilmoqda. Yangi boshlayotgan akalarimizga akalar tavsiyani qilaman mana. Sutga to'yib yemgan varianti mana shunaqa bo'ladi. Ayiq polvoni xudo xohlasa. So'lig'ini qaranglar. Bularni yosh oyligi qanaqa dedingiz aka? 6 oylik atrofida. 5,5 oylik atrofida akalar mana. Hali yosh variantida mana. Gavdani qaranglar, gavdani. Haqiqiy sutga to'yib yemgan variant shunaqa bo'ladi. Ikkalasi ham simjun ekan, ha? Simjun. Zo'ridan. Qo'chqor so'liq aka. So'liqni ham bitta ushlab ko'rsating. Mana. Mana. O'ta yarichkasi ekan mana. Jonivorga bitta ahamiyatni berib ko'ring, hoji aka. Qo'yni ko'chatidan mana. Gap yo'q aka. Qo'y zo'r ekan bugun chiqaryapti qo'ylarni. Zo'ridan. Narxini pachaqlaveramiz aka bularni ham. Zo'r qilib beraymi? Ikkalasini tortishmayman, narx aytaman. Ha, Bitta narx tortishmang aka. 10 million so'mga доставка qilib aka. Telefon qilsa sunnatiga o'tib berasiz aka. Narx arzon bo'ldi-yu, telefon qilsa o'tib berasiz. 10 millionga yaxshi bo'ldi ama. Zo'r bo'ldi. Barakasini bersin akalar. Mana sog'lomini, ishonchligini olaman degan akalarimizga yurishini qaranglar mana. Yurishini. Qo'chqor qilib olaman. Gap yo'q mana. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar akalar, biz afg'on deb chiqamiz xudo xohlasa. Qulog'ini qarang, yerga tegib to'lay deyapti jonivardik akalar. Akalar, oxirgi partiyamizga afg'onni yoshidan bo'lsa olib boqaman, tozasi bo'lsin degan akalarimizga go'zalidan aka. Go'zalidan olib kelib qo'ydim. Mana akalar, Bir dona. Oxirgi partiyalarimizga afg'onni go'zali xudo xohlasa. Videoni oxirigacha ko'rgan akalarimizdan Alloh rozi bo'lsin akalar. Necha oylik dedingiz aka buni? 10 oy. 10 oylik. Akalar, bunaqasini topish haqiqiy qiyin mana. Hali qo'y. Mana tishini qaranglar. Mana. Marjon hali. Marjon. Oq yuz. Haqiqiy afg'onda rangi, цвет larni qaranglar. Dumbasi ham akalar ja osilib ketmagan mana. Dumba arashanga tortgan ekan haqiqiy. Tikka dumba. Afg'onda bunaqasini topish haqiqiy qiyin mana. Qulog'ini ham qaranglar akalar. Uncha muncha qo'ydi damini beradi. Seleksiyaga qiziqqan akalarimiz shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Ko'chatida mana. Oynaqasi qaranglar. Kam keladi ama. To'g'ri. Hammasi 6-8 tish bo'ladi. To'g'ri. To'g'risidan bir Bunaqasini umuman topish qiyin. Mana rangi, цвет ini qaranglar akalar, toza, oyoq qo'li uzun. Bo'yvasini nechiga beramiz aka buni? 77. 77. O'lchab qo'yilgan. 75 plyusga olishaverasizlar. Ishonchlikda akalar mana 77 bo'ylari xudo xohlasa. Jonivor o'ta 8 go'zal. oylik, 10 oylik atrof Mana. endi tug'ilgan sanasini Gap topishni yo'q. bilmayman. Buni qaranglar akalar. Haqiqiy Garbon ko'zni o'zi quvontiradigan variant. Yuzni qaranglar, yuzni. Oq yuz, tozasidan rangi цвет. Narxini aka qanchaga beramiz? Bitta taqalgan narxi Taqalgan. 1000 dollarga beraman. 1000 dollarga. Telefon qilsa chiroyli qilib xayrini qilib berasiz. Xayrini qilib beraman ozgina. Joningiz omon bo'lsin. Aytganimizdek sotib. Afg'on qo'y bilan afg'onni farqi bo'ladi aka. Yoshini Yoshdan boqaman. topish haqiqiy qiyin mana. Buni tushungan akalarimiz o'zi olib bo'lishdi mana. Ha, olib bo'lishdi. 1000 dollarga akalar shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Bu oxirgi partiyam aka. Oxirgi partiya. Bittadan like bosib akalar kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar, shunaqa tozalari biz kanalda chiqaveradi. Bitta yurishidan ko'rsataylikchi. Qo'yaveravering. Mana akalar, go'zalidan xudo xolasa. Like'ni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar.